So'nggi paytda internetni har xil yangiliklar portlatyapti. Ularning juda ko'pchiligi Doctor Strange 2 filmidagi boshqa olamlar bilan bog'liq. Boshqalari esa maxfiy urushlar, yosh qasoskorlar va temir odamning qaytishi bilan bog'liq. Keling, hammasini bir boshidan muhokama qilamiz va qasoskorlar 5 haqidagi gaplar qanchalik rost ekanligiga oydinlik kiritamiz. Demak, boshladik. Xabarlarga ko'ra, Doctor Strange o'rgimchak odamning yangi ustozi bo'ladi. Chunki unga ustozlik qiladigan boshqa qahramon ham yo'q. Tony Stark o'ldi, Kapitan Marvel boshqa sayyorada, Nick Fury koinotda va uning ustiga Peter yaqindan taniydigan qahramon bu Doctor Strange. Yo'q. Men Peterman, janob. Doctor Strange. Ha, maqtanamizmi? Unda o'rgimchak odamman. Doctor Strange'ning o'rgimchak odam 3 filmida qatnashi ham ma'lum bo'ldi. O'rgimchak odam 3 filmidan uzoqlashmaymiz. O'rgimchak odamning 3-chi qismida biz o'ylagandan ko'proq qahramonlar qatnashadigan ko'rinadi. Jamie Foxx yana Elektro roliga qaytdi. Va shuni qo'shimcha qilishim kerakki, O'rgimchak odam 3 filmining syomka jarayoni rasman start oldi. Hozirda Sony Tobey Maguire, Andrew Garfield va Tom Holland olamlarini birlashtirish payida. Muxlislarning orzusi ham shu. Bunga sabab qilib Doctor Strange aqlsiz multikoinot filmi ko'rsatiladi. Strange multikoinotlar orqali har xil parallel alternativ olamlarga sayohat qiladi. Filmda yana Mysterio'ning qatnashi ham ma'lum bo'ldi. Filmda kameolar va qahramonlar biz o'ylagandan-da ko'proq bo'ladi. Kutaman. Yaqinda Tom Cruise Tony Starkning alternativ versiyasini o'ynashi mumkinligi haqidagi xabarlarni eshitgan bo'lsangiz kerak. Bu ikki taraf uchun ham manfaatli g'oya. Lekin shunday bo'lgan taqdirda ham Tom Cruise Tony Stark rolida faqatgina kameoda chiqishi mumkin. Insiderlarning xabar berishicha Marvel temir odamni tiriltirmasdan kino olamiga qaytarishi mumkin. Qanday qilib deysizmi? Alternativ olam. Alternativ olamdagi Tony Stark Doctor Strange aqlsiz multikoinot filmidan chiqishi mumkin. Lekin xursand bo'lishga shoshilmang, chunki alternativ olamdagi Tony Stark yomon va axloqsiz bo'lgan va uning shogirdi Peter Parker emas, Miles Morales bo'ladi. Doctor Strange 2 filmi Marvelning kelajakdagi loyihalarining kaliti bo'ladi. Kelajakdagi chiqadigan barcha seriallar va filmlar yagona umumiy katta masshtabli loyiha, ya'ni maxfiy urushlar loyihasiga olib boradi. Lekin maxfiy urushlar loyihasi intihodan-da keng va katta masshtabli bo'ladi. Insider Mike Sattorning da'vo qilishicha, Doctor Strange maxfiy urushlarning temir odami bo'ladi. Tony Stark o'tgan Marvel filmlarining yulduziga aylandi va studiyani mashhurlikka olib chiqdi. 23 ta filmning deyarli barchasi Tony Stark orqali qurilgan. Lekin kelajakda bunday bo'lmasligi mumkin. Ya'ni endilikda Tony Starkga o'xshagan sevimli qahramonlar anchagina ko'p bo'ladi. Va jamoa uchun qayg'uradigan, dunyoni yovuz kuchlardan himoya qiladigan, boshqalarga ustozlik qiladigan temir odam Doctor Strange bo'ladi. Insiderning fikriga ko'ra, barcha film va seriallar sirli ravishda maxfiy urushlarga olib boradi va shuning uchun Doctor Strange aqlsiz multikoinot filmi bu voqealarning markazida turibdi. Qasoskorlar 5 ning bosh antagonisti oldingi videolarda aytganimizdek, istilochi Kang yoki Doctor Doom bo'lishi mumkin. Ammo Doctor Doom varianti haqiqatga yaqinroq. Chunki maxfiy urushlar komiksining bosh antagonisti Doctor Doom edi. Keling endi sizni qiziqtirayotgan maxfiy urushlar komiksiga to'xtasak. Barcha multiolamlar bir-biri bilan to'qnashib, bitta olam yaraladi va uning yaratuvchisi Doom edi. Komiksda Marvelning deyarli barcha qahramonlari qatnashgan. Bu komiksda juda qiziqarli voqealar, janglar, kutilmagan uchrashuvlar bo'lib o'tgan. Lekin shu bilan birga tushunarsiz narsalar ham talaygina. Nihoyat Doom o'z orzusiga yetdi. To'qnashuv sodir bo'layotgan paytda u yangi olamning ma'budi bo'lishini ta'kidlaydi. Xullas, hammasi Doom xohlagandek edi. U butun dunyo qiroli edi. Susan Storm uning rafiqasi edi. Butun dunyo unga bo'ysunar edi. Endi esa hayron qoladigan joyi, Doctor Strange Doomning vaziri edi. Barcha to'rlar Doomning qo'shini edi. Ya'ni barcha to'rlar Doomga so'zsiz itoat qilishar edi. Siz hoziroq e'tiroz bildirishingiz mumkin. Axir Doctor Strange Doomni yenga olardi-ku. Axir to'rlar Doomni o'ldirishi mumkin edi-ku. Lekin stop.
Bu olamda Doom'nu öldürüp bo'lmas edi. U qayta-qayta tirilaveradi. Uning ustiga hech kim o'tmishini eslay olmasdi. Boya aytganimdek, komiks qiziqarli voqealarga boy. Masalan, jang boshida Jane Foster va Storm bot kuchlarini birlashtirishadi. Kalos ayol Hulkni xuddi rassomaxon uloqtirgandek uloqtiradi. Bu komiksda o'rgimchak odamlar Miles Morales va Peter Parker bir-birlari bilan uchrashadilar va Reed Richards ularni Doomning qarorgohiga yuboradi. Siklop mashal odam bilan birlashadi va deyarli Doomni eritib yuboradi. Doom afsuski Doctor Strangeni o'ldiradi. Qora Pantera va Namor sirli Agamotto g'oridan cheksizlik qo'lqobini topishadi. Aynan shu komiksda Doom Thanosni bir lahzada umurtqasini sug'urib oladi. Albatta, komiksni to'lagicha aytib berish niyatim yo'q. Agar bu komiks sizni qiziqtirgan bo'lsa, u holda komiksni bizning Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin. Albatta, Qasoskorlar 5 to'lagicha bu komiksga asoslanmaydi. Balki shuning uchun Marvel Doctor Strange 2 filmida multiolamni chuqurroq tushuntirmoqchi. Va Qasoskorlar 5 haqidagi mishmishlar, teoriyalar hech qachon tugamaydi. Bizning vazifamiz esa ulardan sizni boxabar qilish. Oradan yillar o'tib, Ben Affleckda Batman roliga qaytgani kabi, biz ham Robert Downey Temir odam roliga qaytishiga umid qilib qolamiz. Do'stlar, bugungi video shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing va bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.